Kattaligiga qarang. Ko'z tegmasin. Voy. Yo'q. Tushirib olamiz endi sekin. Mana. Deb yozasizmi? O'zini haligi qildingizmi, doktor? Qani? Sekin ushlang. Bismillah. Beliniga qarab o'zi to'ppa chiqadi. Bismillah. Orqasidan suv ham chiqib ketasan-da. Qoch, qoch. Bismillah. Yelinga. Aha. Yo'q, bismillah. Ya bu yoq. Kamerada ko'rsat. Kamera Qon dog'i, qon dog'i. Qongamda shach yuboring. Oldik, oldik. Onam simental. O'zi ham. Yo'q, hozir oldik. Yugurib, yugurib yurmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana men qiyinchiliklar bilan Xudo xohlasa tug'dirib oldik. Hasanboy qulluq bo'lsin novvoschaga. Boringizga shukur, doktor, boringizga shukur. Siz bo'lmaganda biz buni qilolmasdik buni. Rahmat. Artib qo'ydik. Bola zo'r aka. Xudo xohlasa bola zo'r. Polvon ekan a? 70 kiloligi tug'ildi-yu. Xudoga shukur. Katta. Ko'z tegmasin. Mashalloh deb qo'yamiz. Xudo xohlasa hammaga shunaqasidan bundan zo'rlar nasib qilsin. Sizga ham rahmat, doktor. Bitta onasini ham ko'rsatib qo'ying.